Hozirgi kunda uyqusizlikning asosiy sabablaridan bittasi bu uyali aloqa vositasi bo'ladi. Yana bitta qiziq uyqu haqida. Bu uyqu juda qiziq mavzuda. Man somnologiyani o'qiganman, shuning uchun qiziq mavzu. Uyqu haqida yana bitta ma'lumot. Uyquni tabiiy keltirish yo'llari haqida so'rashgan. Demak, uyqu uchun asosan 3 ta sharoit kerak. 3 ta sharoitni qilsanglar uxlaysizlar. Birinchisi, xonani havosini almashtiringlar. Xonani havosi almashyapsin. Ikkinchisi, xonada qorong'i muhitni yarating. Qorong'i bo'lsin. Bu haqida gapirdik. Qop qorong'i xonada yotibsiz, qo'lingizda telefon. Yuzingizga nur tushib turibdi. Bu nur ko'zga tushgandan keyin ko'z buni telefonni nuri deb qabul qilmaydi. Hozirgi kunda uyqusizlikning asosiy sabablaridan bittasi bu uyali aloqa vositasi bo'ladi. Maslahatim, kamida 3 metr uzoqlikda qo'yib qo'ying. Qo'lingiz yetmasin shunga. Hop, budilnik qo'ysangiz, o'chirish uchun ham turasiz, o'rningizdan uyg'onasiz o'sha vaqtingizda. Ko'ryapsizmi? Foydasi va buni o'ziga yarasha zarari bor. Demak, o'zingizdan uzoqroqqa qo'yishga harakat qilsangiz, har tomonlama yutasiz. Demak, birinchisi, xonani havosini alishtiramiz, ikkinchisi, nurlarni yo'qotamiz, har qanday nurlarni qorong'i muhit qilamiz va uchinchisi, shovqinlardan saqlanamiz. Ya'ni shovqinli joyda odam uxlash qiyin bo'ladi. Ya'ni 3 ta narsani qilib, shu muhitda taxminan 20 minutdan 40 minutgacha yotsangiz, sog'lom, uyqusi sog'lom bo'lgan odamda o'zidan o'zi avtomatik uyqu keladi. Chunki melatonin выброс bo'ladi, ko'payadi va siz chuqur uyquga kirib ketasiz. Mana shunga e'tibor berish kerak. Hozir eng katta muammo uyquga ta'sir qiladigan mana shu uyali aloqa vositasi bo'ladi. Telefondan uzoqroq bo'lish kerak. Iloji boricha uxlash vaqtida oldingizda bo'lmasin.